Men det var så grafik släde. Det är kusinen aldrig där. Det är också så att man det begon torta. Ikte var så krass så att kemalatsi. Man det hazır ki 3-te. Yani bitti aslında kutlama, ama под вопросом, потому что, может быть, азо болган болушу мүмкүн, шуну текшеришим керек. Хорошо, вот, да, то есть мына бу график сизге ташадым кызлар, бу график, эме дейди, эмоциональный график, да, то есть мына ушу эмоциялардан хабит адам, азо болган адам мына ушу эмоциялардан өтөт. И вот, да, вот азыр силер өзүңөрдү анализ кылсаңар болот. Кайсы точкадасыз? Вот, давайте баштан башлайбыз. Вот, то есть мына бу типке кетип аткан бу сиз эмоцияларыңыз. Мам бұны сізі, да, то есть пасты, этот, горизонтальный линия, бұл сізі вақтыз. И вақтыз өткенді, мәне машу бизнес тісілі болген еледі, да, харқынақ эмоцияланы сілі, испытывы цықылы сілі, харқынақ эмоцияланы өзеледі отқызы сілі. И бұл нәрсен сілі, как факт, да, то есть как данность, бұл нәрсен сілі просто принять кілі шейлі кере. Да, то есть бұл нәрсе бар, все. Білесе, мам нақы нәрсе бар, да, жүдем такой, не знаю, ну, не знаю, жүдем отды, лекен жүдем күчілі философия. Агер сіз қанақатыр ситуацияны өзгертір алмасыз, ну, все, да, то есть, ну, невозможно өзгертір алмасыз. Вот это вот есть, так, так оно есть. Агер ситуацияны өзгертір алмасыз, сіз намақыласыз, өзіз отношениезі өзгертірасыз. Сіз өзіз бошқара алысыз. Вы представляете, сілі действительно шынақа күчілісілі, сілі действительно шынақа одарённісілі, сілі фікірлі, да, өзілян бош елі білін, полностью өзілян да, бошқара алысыз. Өзіңізді негативный моментлар, негативный қанадыр эмоцияларды басқара аласыз. Хапа болыш, хапа болмасли, бұны да сіз басқара аласыз. Кімдір, допустим, там, не знаю, қанақадыр настроениеңізді бұзуш ем сіз басқара аласыз. Представляете? То есть, машинаға нәрсе бар да, мысалы үшін, да, то есть, кімдір там, не знаю, көшеде сізге немадыр жаман нәрсе айтады, яки сізге там, не знаю, қарындашыңыз яки там, ну, неважно, кімдір сізге немадыр деді, и все, сіз өзіңіз үшін нәрсе қабыл қылдыңыз да, и все. Неңіз қылып, сіз қылып жүрсіз, там, не знаю, как у нас обычно, да, то есть, әйел кісілерді хожайыныңызбен ұрысып қалдыңыз да, и все, да, то есть, ой, настроением бұздыла, шынақаны болдым, все, целый день, целый күнім ману қылдыла, да, то есть, и все, кеттім, ашын нәрсен чайнап мозгымызды отыру ұрамыз, правильно? А по сути, бұл нәрсен бізді өзіміз решать қыламыз. Кімнен қафы болыш, өзіміз настроениеміз, өзіміз бұзыш, вообще, в принципе, вот, нема сілінің өтіпкен бұсы, вот, қанақа отношения, қанақа вот, эмоциялы өтіпкен бұсы, это ваш выбор. Бұл нәрсен сілі талап, өзілі, да, то есть, үші нәрсен өзіліге воспринимается қыласылы. И зачастую, да, көпшілі негативге беріліп кетеді. Негативы чайнап, машина сада, и чеда уралашып, отыру рады, это позиция жертвы дейляды, қызлы. Позиция жертвы, то есть, сіз өзізі бечерашкаге сауаласыз. Потому что бечерашка болыш осан. Потому что вот, машинаға бечерама, вот, ходжейні маң чүмейді, вот, бошқалы маң чүмейді, вот, қайна қайна там шынақа. Да, то есть, бечер, машина арсан, сіз өзізді, да, то есть, чайнап, отыру расыз, и өзізді, да, то есть, қанақы дұр легче шыннас сізге болады. Вот, шынаға бечер ас, ешкім сіз чүмейді, хама сізге против. Бұян бітті выбор. Бұ позиция жертвы, да, то есть, сіз өзізге машу бечеран кимді кей олас, и машу бечера бұл отыру рас. Деген қызлы мәні машу бечера бұл отыру селі, сілі еш қачан көтарілмейсілі, да, еш нәрседі, еш қанақы сауқыда сілі результатке чықмейсілі. То есть, позиция победителя деген нәрсе бар. Сіз любой ситуацияда өзізге выгодный болып, да, то есть, өзізге қанақыдыр выгодный ел талап чық кетшіз керек. Кімдірден хафы болыш, болмасын, негативге беріліш, берілмесін, хамасы сізі қолыңызды, и сіз полностью үш нәрсен басқара аласыз. Просто бір мәрте сынап көрейлі үш нәрсен. Мен сізге ма, конечно, менге ма, да, жоқады өзім үшін қанақа қыдыр бечереге салғалып, хафы болып отырыш, да, то есть, там, қанақа қыдыр, машина қа отырыш. Ну, а че, нема бұна бізі оламыз, мысалы үшін, машын негативлерден, да, ойлап көрейлі. Хеш нәрсе, просто өзіңізді настроениңіз, өзіңізді энергияңыз, да, то есть, шуге көп кетеді, чаршап қаласыз, қанақадыр сықыласыз, қатыздыр қычышы бошлайды, бошыңыз орышы бошлайды, да, то есть, өзіңізге ямаң қыған боласыз. Понимаете? Поэтому мұнақы нәрселеге беріліп кетмейлі. И вот получается, да, то есть эмоциялардан бошладым, сілі бошқара алысылы өзіңізді деп, да, то есть нәрсеге алып келдім. Сілі действительно, да, то есть мына битті любой ситуация, да, вот қанақа ситуация болса, ошанге сіз өзіңізді фікірлешіңіз білен, да, өзіңізді вообще, в принципе, выбірыңыз білен, таңдауыңыз білен, осы ситуацияға өзіңізді отношениеңізді өзгертірсеңіз болады. И вот, допустим, смотрите, да, то есть қанақа ситуация, мысалы үшін. Мана вақт мана сіз бұл бизнеске кірдіңіз, мана машу имкониятлар хақыда ештіңіз, қанақа имкониятлар барлығына, қанақада, вообще, в принципе, қанақа бизнеслеге все өзізге, да, то есть, просто сіз шоктасыз. Обалдеть, шынақаян боладым, шынақа, вай, ма білмеген ма, шунча ел яшадым, шунча ма, да, то есть, шунча пайд, мама, арифлеймі, бұнақа вообще тасавыр кеққамаген едім, да, то есть, сахналаны көрасыз, чекланы көрасыз, да, өзіміз там директорларым, севар пылайлып, там, бошқаны чекларыны көрасыз, там, мафтуны, да, то есть, и все, сөзді, үчіп кетуасыз,
katta umidlar, da, то есть o'sha anonimizga chiqib olasiz. Kimda mana mana shu situatsiyada bo'lgan, kim o'zida shu narsani sezgan, da, то есть mana mana shu paytda siz hammalar butun dunyo bilan bo'lishgingiz keladi. Вот как будто, вот не знаю, ko'chaga chiqib, yugurib chiqib, hammaga ham, не знаю, baqirib, gapirib bergingiz keladi. Shu mana shunaqa imkoniyatlar bor. Вы представляете, men o'zimga shunaqa emotsiya, shunaqa da imkoniyatlarni topdim. Давайте, давайте, men bilan birga ishlaylik. Давайте. Hammaga mana qanaqadir entuziazm, qanaqadir shunaqa da, то есть uchyapsiz-da. Вот, uchib ketyapsiz-da, shunaqa, что хочешь? Что хочешь? Вот. И получается, мама, накор? Або башкасын көр, ма, өзің хохлегенін көр. Не, тұржи, хохлегенін көр, ма. Тұржи. Оша қолымен. И что дальше, да? Получается, сіз мені машу тейпеге чық олдыз. И дальше сіз реальность бұла сталкиваться қыласыз. А реальность бұны мы? Реальность-ті, бұл бизнес-ті, мән дүшін аға баген, да, то есть, мән енді азу баген, да, как будто хаман арсы, ууш, осон, вообще, да, то есть, хоз, матес, котан, кетаман, осон боп түрген. А посетте, бұл хар бітті іштеке, іш, бұл бизнес қызлы, а бизнес-тінді мақылыш кере, сабра білан ішләш кере. Вот, получается, сіз мәні машу тепеге чықолдыз, и секен-секен реальность мәні сталкиваться қосыз. Оказывается, ishlash kerak ekan, оказывается, аккаунтларни ochish kerak ekan, оказывается, заказларни urish kerak ekan, заказларни yig'ish kerak ekan, birinchi yo'q degan so'zlarni eshitish kerak ekan, komandangizga qo'shilib ketib chiqib ketadigan odamlarni siz birinchi marta ko'rasiz-da, то есть sizga qanaqadir ishonasiz. Vau, super, mana shu odam azob bo'ldi, точно mening direktorim bo'lsa kerak edi-da, то есть qanaqadir, может быть, tanishlaringiz siz bilan-da, то есть qanaqadir sizga Я кое-что туда и стадит больше могу, да, то есть qanaqadir o'zingizga yarasha qiyinchiliklar bilan siz sталкиваться qilishni boshlaysiz. Да, то есть секин, мана машу теппа, да, паски қарап скатывается қылышы башлисыз, да, то есть она графика қарайла. Йоқ деген жауапланы оласыз. Рекрутинг қуаткеніңізді, допустим, да, то есть шу ішке вақтызды топшыз керек. Реал ішләшіз керек. Камады 1-2 саат сіз өзі вақтыз рекрутингі сарфлашыз керек болады. То есть сіз пока өргенмегенсіз бүнге, дұрымыз? Сіз, хайтызге бұ бизнес полностью халы кіріп кемеген болсы, сіз халы шу этапке чекелішіз керек. Харгыны өзіздан біліп, qilish kerak bo'lgan harakatlarni bajarishingiz kerak bo'ladi. То есть, да, mana shu narsani siz o'zingizda odat qilishingiz kerak. To пока siz yangi a'zo bo'lib turib, endi mana shu biznesga kirib, hali endi o'zingizda, mana shu biznesni o'zingiz joyingizda topolmaguningizgacha boshda qiyinroq bo'ladi-da. То есть, системага тушиб олиш керак бўлади. Ҳар куни ўзингиз графикингизда рекрутингга вақтингизни ажратишсиз-да, то есть вақтингизни ажратиб қўйишингиз керак бўлади. Аккаунтларни очиб олиш керак бўлади. Ҳар куни норманы бажариш керак бўлади. Ҳар куни ko'p odamlar bilan gaplashish kerak bo'ladi. Har kuni ko'p odamlar bilan aloqaga chiqish kerak bo'ladi. Har qanaqa odamlar bo'ladi yo'lingizda. Kimdir negativni gapirish mumkin, kimdir sizni spamga tiqish mumkin, kimdir sizni cho'rnay qilishi mumkin, kimdir yana neadekvatniklar ham bor-da. Biz odamlar bilan ishlaymiz. Har qanaqa odamlar bor. Получается, siz mana mashina qanaqadir, ну, то есть narsalar bilan stalkivatsiya qilasiz-da, sekin pastga tushasiz. И shunaqa payt keladiki, da, то есть mana umidsizlik chuqurlik. Umidsizlik chuqurligi deyiladi. Mana mana shu chuqurligi tushasiz. Na, то есть, как будто, vay, qo'limdan kelarmikan o'zi, epla olarkanmanmi o'zi? Registratsiya qila olarkanmanmi? Voy, dam, не знаю, vau, Laylopada 5 registratsiya yoki dam boshqa qizlarda mana 4 registratsiya, menda bitta registratsiya yo'q, shuncha ishlayman, nimaga menga o'xshamayapti? Yoki nimaga menga hech kim poddержка qilmayapti uydagilarim? Chunki men o'xshamasa kerak deb, siz mana shu umidsizlik chuqurligi tushib olasiz. Yoki допустим, sistema siz ishlamayotgan bo'lsangiz, da, то есть to'y ishlamasdan, тоже, да, то есть rezultat bo'lmaydi. Rezultat bo'lmaganda siz mana shu chuqurligi tushasiz. И потом shunaqa moment keladi, да, то есть agar siz mana shu chuqurlikda опять bu bizani выборimiz. Bu bizani tanlovimiz sizlar bilan. Nima qilish dalishi, да, то есть qanaqa отношениямызni qilish, qanaqa отношения qilib, qanaqa harakatlar предпринимать qilish. Agar biz sizlar bilan pozitsiya жертвы, ya'ni, да, то есть o'zimizni bechoraligimizni, да, то есть eslab, grubo говоря, o'zimizni bechoraga solib, dalishi o'zimizda mana shu chuqurlikka dalishi tiqib boraversak, да, то есть, да, что-то қолымнан келмейапты, эплома сам керек, ой, ешкім маған поддержка қылмайапты, заказ ие алмаймын ба, хамма менге йо деватты, фақат негативлерге берілуамын, шунге мен өзімді қанағыдыр тікіле алмаймын ба, хамма арифлейм, біз 5 адамнан гәпләштізді, екітасы сіз чорныге тықты, үштасы йо ма, біттасы арифлейм іштеймен деді, екітасы йо менге арифлейм керемаз деді, и все, сіз ошалар ойлап отырыпсыз. Целых 5 адам менге йоқ деді. Целых 5 адамы азоқ қыламадым, да, то есть, өзіз Құрас, паске қарап. И получается, да, түшінің момент келеді ки, агар сіз өзізі чықаз болмасыз, мәні машу пайтты.
chiqazib yuborish haqida hozir gaplashamiz. Agar siz o'zingiz tanlovingiz bilan, o'zingiz vibringiz bilan, o'zingiz aqlingiz bilan, o'zingiz maqsadlaringiz bilan eslab, что siz bu biznesga просто так кирип келмагансиз, что siz qanaqadir определенный o'zingizga yarasha maqsadlaringiz bor. Siz mana shu biznesga kelgansiz, qanaqa umidlar bilan kirib kelgansiz mana shu biznesga. Boshqalarni ko'rib, boshqalarni ko'rib, да, то есть именно результатga chiqqan odamlarni ko'rib, да, то есть siz o'shalardan kuch olishni boshlashingiz kerak. Mana shu momentda agar siz o'zingizni dalish-dalish chiqazib yubor o'tmay pastga tursangiz, bir kun emas, bir kun, shunaqa moment keladi, o'zingiz so'lib qolasiz, mana shu biznesdan chiqib ketasiz. Chiqib ketasiz, потому что система, да, то есть o'zingizni tikla olmaysiz, потому что har kuni harakat qila olmaysiz, да, то есть yana o'ylaysiz, voy qo'limdan kelmayapti-ku degan xayollar paydo bo'ladi, menga o'xshamayapti-ku baribir deysiz, yoki ham kam harakat qilayotgan bo'lsangiz, даже normani bajarmayotgan bo'lsangiz, да, то есть o'zimiz rekrutingimizda normamiz bor. Sizni chotki rezultatga olib keladigan mishayt qo'ysan sana. Chotki rezultatga olib keladigan bizani sistemamiz bor, tushunmaysiz? Masalan, hozir dars qo'ying, хорошо? Kelsamdan o'ylaymiz, хорошо? Ozgina sabr qilib turgin. Так вот, agar siz biz o'rgatayotgan sistema bo'yicha chotki ishlasangiz, o'shanda rezultat bo'ladi. Lekin siz даже normani bajarmasangiz, sistemasiz ishlasangiz, to'y ishlab, to'y ishlamasdan, to'y ishlab, to'y ishlamasdan, siz hech qanaqa rezultat bo'lmaydi. Siz yana darsh o'zingiz qilib boraverasiz. Ko'rasizmi? To'g'ri, polnisiz hozir sizlarning qo'lingizda hammasi. Polnisiz sizlarning o'zingizlar отношениеlarda, mana shu biznesga qilayotgan отношениеlarda. И qilayotgan harakatingizda hammasi. Chiqib ketasiz. Agar o'zingiz chiqazib olmasangiz. Lekin, да, bir xillarni kuchi yetadi. Mana mana shu chuqurlikdan o'zini chiqazib olishga. Bir xillarni kuchi yetadi mana shu chuqurlikdan o'zini chiqazib olishga. Qanaqa qilib sizlar mana shu chuqurlikdan chiqib ketishingiz mumkin, bilasizmi? Просто дальше davom etishingiz kerak. Sponsoringiz bilan aloqada bo'lishingiz kerak. Rezultatga chiqqan odamlarni kuzatishingiz kerak. O'shalardan motivatsiya olib, samaga главное o'zingizni maqsadingizni boshingizni ushlab o'tirishingiz kerak. Siz bu biznesga просто так кирип келмагансиз. Sizda определенный qanaqadir maqsadingiz bor. И siz nima bo'lsa ham siz дальше продолжать qilasiz. Bitta точкаga uraverasiz. Topaqa o'xshamagunigacha. И sekin mana bu ma'rifat qiyaligi paydo bo'ladi. То есть siz уже sekin-sekin tushunib yetasiz. Sekin-sekin tushunib yetasiz, что hammasi реально, agar ishlasa, sekin-sekin normalni o'xshasa, o'xshar ekan. В принципе, спокойно, да, то есть, agar bu, да, tushunasiz, что да, bu biznesda qanaqa qiyinchiliklari bo'ladi. Да, o'ziga yarasha, да, то есть, yiqilish ham bo'ladi, qo'qilish ham bo'ladi, absolutely normalni holat, да, то есть, hamma yerda shu narsa bor. Bu yerda ham shu. Но lekin siz выбрыз, agar sizga tanlovingiz mana shu biznesda rezultatga chiqish bo'lsa, siz dalishi davom etasiz, to'xtamasdan. И siz shu narsani tushunasiz, что sizning harakatingiz просто qolib ketmas ekan. Что siz agar normani bajarsangiz, agar sponsor etayotgan harakatni qilsangiz, agar direktorlar aytayotganlarimizda, то есть вот bizni boshimizdan olib yoki hovundan olib gapirmaymiz-ku, to'g'rimi? Rekrutsing qilayotgan yil kamida 15 ta suhbat bir kunda bo'lishi kerak, dialog bo'lishi kerak, kamida 15 ta odamga sizlar голосовой tashlashingiz kerak demaymiz, правильно? Там определённый там личкага shuncha медес шаблон tashlashingiz kerak, там группалarga shuncha шаблон tashlashingiz kerak deb biz bekordan-bekor bu narsa etmaymiz, deymi? Misol uchun, там kanal rivojlantiriladi demaymiz, личный бренд, правильно? То есть hammasi определённый qanaqadir anonimisi bor, то есть orqasida qanaqadir smisli bor, mana shu o'rgatayotgan sistemamiz. Вот получается, siz agar mana shu sizni sponsoringiz, direktoringiz, да, то есть menedjeringiz o'rgatayotgan sistema bo'yicha harakatlansangiz, sekin-sekin qarabsizki, tizimga tushib olasiz. Sistemani tushunib yetasiz. Aha deysiz. Agar mana shu biznesda har kuni ishlasa, har kuni rekrutsing qilsa, har kuni etilayotgan normani bajarsa, и har kuni mana shu biznesda aktivni bo'lsa, значит, rezultat ham bo'ladi deysiz. И mana shu sistemaga tushib olganingizdan keyin всё, да, то есть ketdi. Всё супер bo'ladi. Hech qanaqa problema bo'lmaydi. Registratsiyalar ham paydo bo'ladi, zakaz uradigan odamlar ham paydo bo'ladi, siz bilan birga rekrutsing qiladigan odamlar ham paydo bo'ladi, ishonasizmi? Не то, что siz bilan birga rekrutsing, sizning odamlaringiz, odamlari sekin-sekin rivojlanishni boshlaydi. Но lekin mana shu momentgacha siz qancha ko'tarilib, yiqilib, да, то есть o'zingizda tushunishingiz kerak. Sistemaga tushib olish kerak. Endi вот sizlarga savol-da, misol uchun, kim o'zini qaysi momentda hozir his qilyapti? Вот hozir mana shu, да, то есть emotsionalniy состояние gapirib berdim. Kim qaysi momentda hozir? Xohlasanglar chizib ko'rsatinglar, xohlasanglar, да, то есть yozib yuboringlar. Qaysi momentda sizlar? Kim mana shu grafika polnisiy уже o'tdi? Kim hozir уже sistemaga tushib olib, да, то есть sistemani kuchini sezdi? Har kuni ishlashi mazasini sezdi, да, то есть mana shu sistemani именно natijasini уже ko'ryapti. Agar ishlasangiz, rezultat bo'lishni kim уже sezyapti shuni? Bo'lishinglar qizlar. Потому что это очень важно, да? То есть именно shu narsani sizlar bilishingiz kerak, chotki tushunib yetishingiz kerak. Потому что mana shu situatsiyada sizlarni ham novichoklar,
o'tadi vaqt soat kelib. Sizlarni ham odamlar mana mana shu. To есть grafikdan o'tadi. Siz mana shu narsani отслеживать qilishingiz kerak bo'ladi. Hozir получается, agar sizlar o'zingizlar mana shu grafikdan o'tayotgan bo'lsangiz, o'zingizlar shu narsani отслеживать qilib, сразу sponsoringizga chiqishingiz kerak. Директорингге чыгышыз керек, агарда сиз кынагырдан нито нарсаны сезаткан болсоңуз. А дальше уже, да? Дальше уже сиз өзиңиздин адамларыңыз менен алакада болуп, уларны кайсы моментте, кайсы пайдалыгын сиз уже как спонсордеки сезип, чувствовать кылып, то есть керек пайдада керекли гапла гапрышыңыз керек болот, поддержка кылышыңыз керек болот, керек мотивация беришиңиз керек болот, кайсыдыр пайтта катуроо гапрышыңыз керек болот, эй, давай сибериз деш керек болот, да? То есть өзүн колго ал дешиңиз керек болот. Потому что бизнес лабла спонсормас. Да, то есть лидерами не рождаются. Лидерля бар, да, то есть тума лидерля болады, ну, копмас. Лекин асосан бу бизнес-то как раз-таки. Одам лидер болып, узы-нозы ясиды. Да, то есть вот как хайкалдеке. Секи-секи, да, то есть молоточек-молоточек, блин, битта-джойн, да, то есть машина совершенствовать клады. Понимаете? Ну, бунги, конечно, вот керя болады, понимаете? Угу. Негативге этибор бермейм, вақтым йо. Ну вот самое крутое, да, вақтым йо ман негативге этибор бериш. Классно. На самом деле так и есть. Ну потому что, ну как бы, зачем? Да, кем дурн мадрг мочим? Что-то здесь узлуватта. Вот, Мавлюд Б. Умитесь чкурлиги да сиз. Вот, а то есть машу пайт сиз узиз, узиз на узиз, я блящий скери. Нема бот, нема ге, да, то есть бунака. Просто, может быть, да, то есть анализ клащий скери. Может быть, просто кемро вышли вас изма. Веки системы начал кето вас изма. Веки кемро харакет вас изма. Да, то есть вот нема, сиз да хозер нема бот. Да, то есть ваш нарса анализ клащий скери. Потому что бу бизнес, ждем осон бизнес. Серьезно, ждем осон бизнес. Просто, да, азгина узизы, азгина сабр кылышыз керек, и узиз анализ кылышыз керек. Узиз анализ кылышыз керек. Канака ишлеваткеніңізі. Понимаете? Потому что көпчілік ишлама мады бойлиды, лекин ишмас бо. Лекин ишлешмейді. Вот, мислі чукурлиги деяна, да, то есть қызларымыз. Понимаете, то есть мы на нашу момент, сіз просто өзі анализ қылышыз керек. То есть баштан башлаймыз. Нема сізді оқшамапты. Нема сізді қанақа сізді, допустим, да, то есть, ану, бір қылым соғыш маш үмітсізді чықырлығы тез өшіп кетеді, біләсің немеге? Потому что системаны бұзышмайды. Потому что сразу шүніп етшеді, нема қанақа, да, то есть қатты нема қылыш керегені, и все, өшіп кетшеді. Сразу системаға өтіп алшады. Түсінесіз? Сразу уже өзіні, күшін сезеді. Шынақа. Уже бір марта өзіңізге өзіңіз доказать қылған болсаңыз, что сіз қолыңыздан келеді, регистрация қылыш, адамдарды азо қылып, ұлдегі заказ, ұрыш кердан беріш, активно зор-зор-зор адамдарды қазыш, онда получается, да, то есть вообще супер все будет. Уже өзіңіз оны қанағадыр, да, как бы, қанағадыр үмітсізлігі шықпамайсыз. Шынақ қызлай жолы, да, то есть мана шу момент сілерге апарып отмақшыдым. Рекрутингге келедіген болса, еще раз, рекрутингам жүдайым осон нәрсе. Рекрутингна осоны йо. Просто шүнге, да, то есть вот, e'tiboringiz bilan shunaqa просто vaqtingizni shunga реально ajratishingiz kerak. Да, umidsizlikka tushishga yo'l qo'ymaslik. Да, да, да. Дальше o'zingizni просто tiqishingiz kerak emas shunga. Да, то есть sponsoringiz bilan gaplashing, direktorlar bilan darslarimizga qatnashing, emotsiya, motivatsiya oling, maqsadingizni doim eslang. Да, то есть nima uchun siz shu biznesdasiz? Bilasizmi, nimaga meni да, mana shu rezultatga chiqmagan paytlarim bo'lgan qizlaman, 1 yil, 1 yarim, ну, почти 2 yil deylik. Ikki yil qizlama rezultatsiz o'tirganman bitta joyda. Kursalisiz, даже direktor darajasiga chiqmasdan bitta joyda o'tirganman. Menejer darajasida o'tirganman. 2 yildan o'sha. 2 yilcha. Osha emas, 2 yilcha. Lekin bilasizmi, nimaga mana, da, mana mashhur biznesdan, nimaga men chiqib ketmaganman bu biznesdan? Потому что men уже juda ham ko'p narsalarni orzu qilganman, juda ham ko'p narsalarni maqsad qilganman. Maqsad qilib o'zimga qo'yib qo'yganman. Men просто o'zimni orzularimga o'zim xiyonat qila olmaganman. O'shalardan отказаться qila olmaganman. Endi o'zingizlar o'zingizlarga hozir o'zingizlar javob beringlar. Juda ko'p narsalarni xohlaysizlar, da? To'g'ri, ну, от души, реально, hammamiz xohlaymiz, to'g'rimi? Chiroyli yashashni, ota-onamizga, bola
chaqamizga, xo'jayinimizga poddержка qilib yordam berishi, там chiroyli chiroyli zo'r joylarda bolalarimizni o'qitish xohlaymiz, o'zimiz chiroyli kiyinish xohlaymiz, o'zimiz yaxshi yeyish xohlaymiz. O'ylamasdan ertaga pulimiz yetadimi? Hozir misol uchun mamma bitta ko'proq ketqiz bo'lsa, mamma bitta kreditimizga yetadimi, yetmaydimi? Biz hammamiz shu narsani xohlaymiz. Chiroyli joyda o'zimiz отдельно misol uchun yashash xohlaymiz, to'g'rimi? Chiroyli uylarda yashash xohlaymiz, chiroyli yashash xohlaymiz, qanaqadir yaxshi ishlarni qilish xohlaymiz. Machit qurish yoki yana boshqa narsaga, to'g'ri siz ham bizga qanaqadir ihson qilishmi. Farqi nimadir biz sizlar bilan xohlaymiz, lekin bunga hammasiga nima kerak? Pul kerak, правильно? Вот o'ylab ko'ring-da, siz просто shuncha narsa xohlaysiz, sahnalarga chiqishni xohlaysiz, hammasi sizda, to'g'ri budushingizda bor shu narsa. Xohlaysiz shu narsani. At dushi, orzu qabul desamiz, o'zingiz mana mana shu yerda tasavvur qildingiz-da, endi просто o'zingizga o'zingiz javob bering. Siz mana mana shu hammasidan, hammasidan voz kecha olasizmi? Hammasidan bo'pti, menga emas ekan bu narsa deb chiqib keta olasizmi? Men chiqib keta olmaganman, потому что shuncha narsada men to'g'risi отказ qila olmaganman. Chiqsam ham chiqaman shu direktorgacha, chiqmasam ham chiqaman shu direktorgacha deganman o'zimga o'zim. Я либо сделаю shu direktor, shu direktor deganman. Boshda direktor bo'lgan. Оказывается, direktorda hammasi boshlamas ekan, keyin-keyin, то есть уже siz direktorlaringiz paydo bo'lgandan keyin уже boshqacha mazasi bo'lar ekan. Понимаете? Chiqib ketgisi kelmaydi odamda. Qancha siz mana shu biznes bilan o'zingizni hayotingizni bog'lab qo'ysangiz, o'zingiz orzularingizni bog'lab qo'ysangiz, chiqib keta olmaysiz. Akkauntlarim spam bugun rega qila olmadim, o'zimni kechira olmayman, uxlamasdan qilishim kerak. Akkauntlari spam, siz agar spamligini ko'rgan bo'lsangiz, значит, nima qilishingiz kerak edi? Borib yangi akkaunt ochishingiz kerak edi, это тоже не проблема. Да, то есть biz sizlar bilan bu biznesda lider bo'lishimiz kerak. Да? То есть лидер бохона топмейді ішлемаслікке. Агар сізге бохона керей бос, агар манге бохона керей бос ішлемаслікке, миллион да хохласам сізге история ойлап топшым мүмкін. Немаге мам, мысал үші, хозыр, да, боларымна борып, допустим, ойнамаям. Мысал үші, масла білан хоз гаплашп отырмам. Бу дарс, мана ішім бу нарса, да? Агар манге хохлаганам да, хоз миллион тозымге да қынады причинілі топап, дарс атмені хоршым мүмкін ед, правильно? Торы ма? То же самое, если да хар бит так на кадр, да, то есть если она, там, именно она еще бизнес ки кеганда, бизнес ки так алганда, қилиш керак бўлган ҳаракат иланы, в любом случае, да, то есть узилан вазифалан, узилан, вот қилишли керак бўлган нарсалан қилишли керак, нима қилиб бўлса ҳам. Не только бу бизнесда. Бу лидерство. Лидер бу проблеманы, то есть қандайдир масала чиқди. Мана мана шу масалани ечимини топадиган одам. Понимаете? Қанақадир масала чиққан бўлса, мана мана шу масалани yechimini topadigan odam. Любой ситуация, siz o'zingizga, да, то есть yechimni topib chiqib ketishingiz kerak. Tushundingizmi? To'g'ri shunga intilishingiz kerak. Sahnada hammaga qo'llarimni ko'tarib, ko'zimni sevib, yoshlar qarab turgan yuraman erim. Inshaalloh, inshaalloh. Omadingiz bersin, да, то есть mana shu narsa ko'p-ko'p-ko'p o'ylang, ko'p-ko'p-ko'p xayolingizda o'tkazing, обязательно hammasi bo'ladi, inshaalloh. Так вот, да, то есть shunaqa. Rekruting juda oson narsa. Вот узелеги просто, еще раз, битта вақт таллаб олинглар, лучше, чтобы ерталаб бўлсин, обедгача бўлсин, иложи борича. 2-3 соат, да уже 3 соат кўплик қилади, тўғрисида. 1-1.5 соатда ҳам сиз максимум рекрутингингизни қилсангиз бўлади, нормангизни бажариб олсангиз бўлади. Ундан ҳам кўпини қилсангиз, нормадан ҳам кўпини қилсангиз бўлади. Агар ҳаракат қилсангиз. Лекин мана шу нарсани ҳар кун ўзингиз иш жараёнингизга да киришингиз керак, агар мана шу бизнесни ривожлангиз келаётган бўлса. Рекрутинг chiqadiki, да, ko'tarilmaysizlar, hech qanaqa rezultat bo'lmaydi, agar rekruting bo'lmasa sizlarda. И при этом har kuni odamlarni a'zo qilib, o'sha odamlarda ishlashingiz kerak, yo'l ko'rsatishingiz kerak, gaplashishingiz kerak, tashab qo'yish kerak emas, aloqaga chiqish kerak, o'sha eng важно. Так, еще, qanaqadir xos sizlarda savollar bormi menga? Давайте, да, то есть kimda nima o'xshamayapti, может быть, sizlarni qanaqadir ichingizda nimalardir o'tayotgandir. Bo'lishinglar, давайте gaplashamiz, давайте o'shani yechimini topishga harakat qilamiz birgalashib. Давайте. Nima bo'ldi? Qanaqa sizlarda misol uchun qanaqa qiyinchiliklar sizlarda bo'lyapti? Har kuni kamida shuncha odam ishlaydi. 16-da. Mana misol uchun mana hozir lichkani to'lib. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, shirchimisiz? Rahmat. Rahmat, tinchmisiz? Menda ko'proq ishlar tashlasam men bu ayollar, pishiriq, pazanda, mana shu qurpalarga tashlayapman. Lekin ayollardan emas, ko'proq erkaklardan javob qaytayapti-da. Ularga men Arflame kompaniyasi deb boshidan aytmayapman-da, keyin men bu tushuntirib kompaniyani imkoniyatlari, 10 ta imkoniyatlar hammasini tushuntirib berganimdan keyin oxirida
anaqa men dedi erkek kishiman qanday ana qilaman ishlayman dedi keyin nima qilishni bilmay qolyapman reklamangizga faqat ayollar uchun deb yozing faqat ayollar uchun deb yozing agar qilayotgan bo'lsangiz сразу erkak kishimisiz yoki ayol kishimisiz deb сразу boshlasang man so'rayman misol uchun uzr erkak kishimisiz deb so'rayman keyin ha desa uzr man ayollar bilan ishlayman deyman и все vaqtimni ham ketkazib o'tirmayman лучше значит men bittalab tushuntirib bo'lib keyin so'rabmanda нет и agar siz misol uchun mana shu tendensiyani ko'ryapsiz har safar misol uchun bitta gruppalarda siz tarqatayotganingizda mana shunaqa erkaklar yozayotgan bo'lsa значит gruppalaringizni almashtiring не знаю pazandalarga зачем erkaklar kirib oladi ну не знаю ну gruppalaringizni almashtiring тогда rosa ko'pku gruppalar bir to'da gruppalardan kami yo'q manimcha ertalab tursam точно nechta другие gruppaga mani qo'shib qo'yishgan bo'ladi ha men ham son sanoqsiz gruppalarga qo'shib tashlaydi qarab chiqamanda ayollarga bog'liqlarida qolaman buyoqlardan chiqib ketaman tanishuvlar sinfdoshlar mana bu odam qo'shing degan gruppalardan chiqib ketaman qanaqadir menda bugunni o'zida mana 10-13 erkak kishidan javob qaytdi 2 kishi ayol kishi yozdida yozing да то есть рекрутинг ham qilib qo'ydim это yigirma ball zakaz oldiman bugun to'lov qilaman deb nima qildi o'ylanib qolyapmanda да ну qarang opajon qarang man erkak kishilar bilan ishlamayman vaqtim bekor ketkazmayman ular bilan hech naqa hop еще еще kimlarda nima savollar bor давайте bo'lishinglar kimda nima o'tyapti nimalar bo'lyapti sizlarda bo'lishinglar так здесь фокус рекрутлаш да mana rekruting bu bizani anonimiz hammasida rekruting kerak настроение yo'qmi rekruting qiling не знаю командаңыз ishlamayaptimi rekruting qiling hammasi rekruting kerak hammasi то есть o'z rekrutingingizdan boshlanadi shunaqa так еще nima gaplar qizlar давайте bo'lishinglar может быть kimdadir yana qanaqadir savollari bormi assalomu alaykum assalomu alaykum yaxshimisiz yaxshi bolalar yaxshimi shukur rahmat madina opa man hali yangimanda hali birinchi marta zakaz qildim 68 ballik endi hali zakazim shu hozir o'zbekistonda bayram kuniga to'g'ri kelgani 5-sentyabrda keladi man umuman nimadan boshlashni bilmayapman siz получается mana tepada mana shu gruppada assalomu alaykum gruppamizga yangi qo'shilganlar degan xabarni ko'ryapsizmi закрепленное сообщение ha ko'ryapman shuni ustiga bossang o'sha yerda bitta kanal bor ikkinchi qadam degan kanalimiz bor o'sha ikkinchi qadam kanali ko'rib chiqasiz oxirida savollar bor o'sha savollarga javobini o'zingizni sponsoringizga tashlab qo'yasiz либо direktoringizga tashlaysiz да дальше уже sekin rekrutingni o'rganasiz odamlar bilan ishlashni o'rganasiz rekruting bu как раз таки вот да то есть savol tushdi odamlar bilan ishlash odamlarni a'zo qilish odamlarni taklif qilish ishga и да o'shalarni orasidan o'zimiz bilan birga ishlaydigan biznes hamkorlarni topish то есть siz birinchi mana mana shu qanaqa qilib ko'tarilishimiz mumkinligini o'rganib olishingiz kerak ho'p rahmat hop omadingiz bersin bepul dostavka Piterdan bo'ladimi yo'q rossiyada bunaqa narsa yo'q faqat o'zbekistonda shablon tarqatish so'rov yo'li yo'qmi 150 odam lichkasini 1000 topib shablon tarqatishga qiynalmaman ana qiling gruppaga tashlang bo'lmasa reklama tashlang gruppaga 300-400 kamida gruppaga reklama tashlang qizlar agar kimnidir videosi bo'lsa gruppaga reklama bilan ishlash videosi bo'lsa o'shani tashlab qo'yinglar ko'rsinlar har xil usullar bor man lichkaga shablon bilan ishlardim да то есть вот личка usuli bilan ishlardim instagramda ishlardim вот instagramda ishlardim shu direktor darajasigacha mana shu lichka bilan chiqib ko'tarilganman rahmat kattakon masturupi shunaqa telegraf programmasi qotib sekin ishlayapti rekruting qilishga qiynalyapman yana qanaqa programma skachat qilsa bo'ladi endi bunisini уже
Android ishlatadiganlar, ana qilinglar maslahatlashib o'ringlar qizlar, maslahat bera olinglar. Qanaq programma ishlatasizlar? Men Telegram o'zida ishlayman prosta. Shunaqa. Menga lichka bilan ishlash osonroq. Na, hammaga har xil. Hammaga har xil. Kimdir gruppani yaxshi ko'radi, kimdir lichkani, kimdirda, to есть там faqat reklama bilan ishlaydi. То есть по-разному. Har bitta odam o'ziga tanlaydi o'zini yo'lini. Поэтому просто, да, то есть izlanishingiz kerak, harakatingizni qilishingiz kerak. И bilasizlarmi, mana shu rekrutingni qanaqadir odat qilishingiz kerak o'zingizga, да? То есть, ну, shuna qiyin joyi yo'q bu narsani. Qiyin joyi yo'q, na sam deladi. 150 ta odamga shablonda qatish qiyinmi? Oldin odamlar qanaqa ishlashardi? Bir mastoykada turish, ko'chada turishardi. Ko'chada odamlarni topishga harakat qilishardi. O'shalarni rekrutirovat qilishardi. Tushunasizmi? 2-3 soat kerak bo'lsa, ya to'g'ri prezentatsiya o'tkazib tushuntirishardi. Shu bitta odam mazza qilish uchun, tushunasizmi? Instagram shart emas, agar Instagramingiz bo'lmasa, Telegramda ishlasangiz bo'ladi. Telegram ham sizga yaxshi rezultat olib keladi. Telegramda rosa ko'p odamlar bor. Shunaqa. Bu taq o'tkazilgan joyda shunaqa. Az o'qiganingizdan keyin shunga ham e'tibor beringlar. Odamlar bilan ishlayotganingizda, o'chirmasam, o'chirma. Nima ko'rmay qolamasam, o'chirma. O'chirma. O'chirma, xo'p. Atakoda tuch odamlar azob qilganingizdan keyin ularni ham prosta azob qilib tashab qo'yish bu ish emas. Na, to'g'ri, har kuni o'zingiz odamlaringiz bilan aloqada bo'lishingiz kerak, odamlaringiz bilan tanishishingiz kerak, aloqa qura olishingiz kerak. Assalom. Assalomu alaykum. Xayrli kech. Naam, rahmat. Sizga savolim bor edi. Ha. Hozir aytyapsiz-ku, ana 3 soat ko'p, hech bo'lmasa 1.5 soat, 2 soat masalan ishlasak-da, u qanday ishlash? Men birinchi hali yangiman, birinchi zakazim deganimda, u Telegramda qanday ishlanadi masalan? Faqat reklama tashlashmi, guruhlar shu. Shuni o'qishdim. Так, рекрутинг, да, то есть рекрутинг, сіз хала білмейсіз, хохлесіз, сіз реклама ташысыз болады группаге. Так, сейчас, секунду. Так, вот, да, то есть хохлесіз группалек реклама ташысыз болады, хохлесіз личкалеге, да, мрожет ксіз болады. Маски хоз бітті, екі тадаш канал ташима, корпшіз керек болады. Но обязательно, бірінші қызлы, бірінші, вот, еңгілі кім хоз бізанг, да, да, вообще, пресмашу, команд номер один группамызды қошылген болсы, сіз бірінші ұнаватты, мән бұл, группа кеті шоу, да, қарайлы, мәлі, машу, икінші қадам деген каналы көріп шықшыз керек болады, дәл, шо жүрек рутинг дәрсілары, мәлі, получается, мән мұны көрасыз, и личка ұсул, Бехроз бізге жүдерін зор, канал құберген, личке қынақ ешләш мүмкілігіні көрсәткен, аккаунтлан қынақ qo'yish kerakligini ko'rsatib bergan, vообще super bizaga instrument qilib bergan. Biz mana shularni ko'rib o'rgansangiz bo'ladi qizlar. Но в первую очередь, да, то есть mana ikkinchi foiz bog'ni qadamimiz, да, то есть darsimiz. Дальше рекрутинг usullari. Birinchi darsdan boshlab, давайте мен прямо экранда сізге көрсетемін, потому что бір хил тушунмаслигі мүмкін. Mana. Biz mana 3-ta ссылка tashadim, да, то есть 3-ta каналы ссылкасын tashadim. Birinchisi, ikkinchi, да, то есть qada. Ko'rib chiqasiz shularni. Дальше получается, mana bu yerda рекрутинг darslari. Теп, басыге чықасыз, дей, мәне. Әді, все, кетті, мәне. Машеттан бірінші, да, дәрсі барып, ештасыз. Ештас, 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 ештас. Ештіз. Вот, дәліші қаттадыр. Обязательно бірінші дәрсі машетті ештейлі. Қогенді ұжы, анын ештейлі болады, мәне бұл. Қады біз ойайсы, телеграм одам таклиф қылыш, тапырам бошты көрсейлі болады. Нұма қақты, да, то есть программа, қанақ қада ешлесі болады. Вот. Ana, kстати, kim xohlasa oladi, Plus Messenger bor ekan, e'tibor beringlar. Plus Messenger skachat qilsangiz bo'ladi, xohlasangiz. Graph Messenger yoki Plus Messenger. Ikkita programma bor ekan, ko'rdinglarmi? Behruz baraka topsin bizga deb qilib bergan shu anuni. Madina, qarang, keyin anaqa hamma darslar YouTube kanalida ham ko'riladi-yu, o'shani topolmay qoldim qandaydir. Так, mana kanalimmi? Boshida ana qilganda bir xil darslarga kira olmay qolsam yo'q, men ana qilsam YouTube'da shunday qo'yib qo'yadimda ishlarimni qiz eshitib bo'lmaydi. Sen topa olmay qoldim. Endi zagruzka qilinayotganda, da, zagruzka qilinayotgan darslarni ko'rsangiz bo'ladi. Hozir ko'rsataman men kanalim. Boshidagi ham surprizni tashab qo'ysalaringiz bo'ladi. Xo'p. Qanaqlar buni?
Qanaqa kanal sulkasini olaman endi? Shapdajdi. Сменить аккаунт, выйти. Мой канал, сменить аккаунт. Интересно. Короче, он накрывает, да? Монтажа поема, если ты видео, надо просто курсить, брат, канал видео у вас. Так, хорошо, давайте. Ищ бойче, канал дружище соло, барма, козле. Бизан слабля, ищемыз. А ничего, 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 хищки обмад. Курур. Bizani sizlar bilan ishimiz hozir, da, o'ta yengil. Sizlarga bu narsa tegishli, shu prinsipi hamma kim hozir qaysi turda tush mashinaqa podvishnoy состояниеda bo'lsa, ishlasammi, ishlamasammi, ekan qilsammi, ekan qilmasammi degan deb o'ylab o'tirgan bo'lsangiz, bitta sizlarga maslahatim, o'zingizga vaqt berasiz, o'zingizga plan qo'yasiz, o'zingiz prям chotko o'zingiz tushunib yetishingiz kerak. Sizga bu biznes kerakmi, kerak emasmi? Agar bu biznesni hozir olib chiqib ketsangiz, chiqkinib prosta tush chiqdingiz, ketdingiz. Nimadir sizning hayotingizda o'zgaradimi? Qanaqadir sizning hayotingizda o'zgarishlar paydo bo'ladimi? 3 yil oldin, 5 yil oldin sizda nima bo'lgan? Hozir sizda nimadir o'zgarganmi? Da, to'g'risi o'ylab ko'ring. Qanaqadir super vau o'zgarishlar bo'lgan bo'lsa, значит, o'key da. Agar ne, hech qanaqa o'zgarishlar bo'lmagan bo'lsa, agar siz o'zingiz harakatingizni o'zgartirmasangiz, xuddi o'sha hayotingizdan yashayverasiz, потому что sizning oldingi qilgan harakatlaringiz hozirgi sizning hayotingizga olib kelgan. Agar sizga hozirgi sharoitingiz uncha yoqmasa, agar nimadir o'zgartirgingiz kelayotgan bo'lsa, siz nima qilishingiz kerak? Harakatlaringizni o'zgartirishingiz kerak. И вот mana sizga mana shu biznes, mana sizga imkoniyat, mana shu o'zingizni hayotingizni o'zgartirishingizga berilayotgan imkoniyat. Bu действительно, bitta sizga instrument, понимаете? Juda ham такой, bilasizmi, страшная нәрсе, bilib turib, siz bilasiz. Bilasiz, что mana mana shu допустим, mana shu harakatlarni qilsangiz, rezultatga chiqishingiz mumkinligini. 100% bilasiz. Lekin qilmasligingiz, harakat qilmasligingiz. O'sha yashayverishingiz, понимаете? То есть это действительно, да, anomas. Liderlarni mana shu biznes rezultatga chiqib, da qanaqadir yuqori pog'onalarga ko'tariladigan odamlarni yo'l emas. Poytimi, da, то есть o'zingizga nima qilasizlar? O'zingizga vaqt berasizlar, chotki tushunib yetasizlar. Agar mana shu biznesda siz hozirdan shu davom etsangiz, o'zingizga vaqt berib harakat qilsangiz, qanaqa sizda o'zgarishlar bo'ladi? Nimalarga erishishingiz mumkin? I mana shu rezultatlar uchun siz hozir ishlashga tayyormisiz? Потому что siz hozir qilayotgan harakatingiz в дальнейшем sizga rezultat olib keladi. Bu narsa men har doim gapiraman. Ertaga yoki даже hozir misol registratsiya qildingiz, bundan siz millioner bo'lib ketmaysiz. Lekin mana bugungi sizga qilayotgan registratsiyalaringiz, ertaga qiladigan registratsiyangiz, indinga qiladigan registratsiyalaringiz sizni keyinchalik, da, то есть oladigan rezultatingizga, keyinchalik oladigan millionlaringizga juda ham zo'r ta'sir qiladi, понимаете-да? Bilmaysiz qaysi momentda именно siz bilan birga ishlab ketadigan odam kirib kelishi, qaysi momentda именно sizni ключевой партнёрыңыз kirib kelishini. Понимаете? O'zingizga vaqt berasiz, har kuni mana mana shu o'zingizga bergan vaqtda ichida har kuni sistema bo'yicha ishlaysiz. Agar bir kun ishlab, keyin yana ishlamasdan, keyin ishlab, ishlamasdan harakat qilsangiz, rezultat bo'lmaydi. Lutch вообще ishlash kerak emas. Lutch просто o'zingizni vaqtingizni ketkazmang. Agar normadan kam harakat qiladigan bo'lsangiz, тоже, да, ana qilmang. O'zingizga vaqt bering. O'zingizga vaqt bering i этот o'sha normani bajaring, да? То есть agar даже норма бажармасыз, значит, вы просто вахтисы кетказасыз. Опять же, да? Шынан қызлежолы. Так, давайте, еще соволы бар майя қанақадыр. Бүгін определенная тема болмады просто, да? То есть, сіләге мана машу қанақ этапладан учили мүнкі, нымалы болады, қанақада ситуация болады. Машынан гапыр бергім келді, чтоб біліш келі учу, и кенчәлі өзелен одам еледі, шынар санақ слежбет қылып, ярдан беріш елі учу өзелен одам елеге. А так просто битті нәрсе. Машу бизнесті, машу бизнес. Чудо мол свой бизнес, позле. Ар биттели результатки чекали, если блестам. Вот серьезно. Вот дизайн мы на ваше хозе, и что от кем одам лармыз. Ар биттели, мы на ваше битте. Реально, зур на тичеге, чеки чили могу. Нима курица, нима курица. Нима курица, нима курица. Нима курица. А бахарна, нима курица. Кур. Понимаешь? Хоз я хлад, хоз я хлад. Азим, кутур. Вот, получается, хар биттели, мана машу бизнеса, зор результат, лекин чихшили мукун. Реально. Вот серьезно, представляете, то есть, мана, вот 100% еще нама, что сляна шу нерса кулилина келеда. Вот сакста, вот сиета тоха нам хаз, мана ищет ватырды, сляна кулилина шу нерса келеда. Кямада директор дарежасы ичкош, кямада. Бізе директорда сляна тоқтап қолышымыз келемаз, потому что сіз бу бизнеске келдейз, сіз білдейз, что имконетла бар.
siz o'zingizga tizdan hatto bir kamida 2 ta odammi? Mana mash imkoniyatlarga olib chiqishingiz kerak, yordam berishingiz kerak, yo'l ko'rsatishingiz kerak. Kamida 2 ta. A lучше bo'lish. Siz bo'lmasa egoistichni odam bo'lib qolasiz, faqat o'zingizdan foydalanib. Siz direktor bo'lganingizdan keyin, siz direktor bo'lsangiz, siz degizda faqat menejerlar bo'ladi. Uncha hali yaxshi daromadga chiqmagan odamlar. Поэтому kamida 2 ta odam. Kamida o'zingizga o'tiram plan minimum shu bo'lsin. Minimum 2 ta odamga men yordam beraman mana shu biznesga. Biznes orqali yo'q, rezultatga chiqishiga. Akinmi? Kabinetimizda odamlarimizni qanaqa kuzatsa bo'ladi? Qanaqa kuzatsa bo'ladiganingiz nima nazaringizda tutasiz? Darsda o'tirib bugungi 4 ta rega. Молодец, вообще красотка siz bor, supersiz. Так, хорошо. Давайте тогда. А ну кламас. Рахмат хамелиге тебе ручу. Рахмат хамелиге вам нагая плешкенили учу. Надеюсь, хоть что-то да узилиге олдили. Вакет клили хамас охшиды, иншаллах, худа холлисы да. Куб-куб-куб бзаны командамызды. Лидерли чыкады. Ман чутэм-чутэм хохлима, что бзаны командамызды. Хар каталог. Узель, бу ман рель, бит котта орзуем. Хар каталог бзаны командамызды. Енги директорли, енги топовый дарежели очелиши. Вот серьезно. От души ж нерсан хохлима. Давайте ёрдамляшу варили, мэна машу вузум орзуем бирышки. Хорошо? Давайте будет постараемся вместе. И ещё битте нарсе. Ещё битте нарсе, ещё на мадурду махчидам. Давайте просто, да, мэна машу бизнес им конят лану куб-куб-куб адамля и курстамыс. Ko'rsatamiz, что действительно boshqacha yashash mumkin, что boshqacha imkoniyatlar bor, что odam действительно ayol kishi o'zini biznesiga erishib, qanaqadir da muvaffaqiyatli bo'lib, chiroyli bo'lib, o'zgarib, приятный bo'lib, да, chiroyliroq bo'lib, вообще, в принципе, да, то есть qanaqadir абсолютно oddiy, даже, не знаю, qishloq ayoli bo'ladimi, farqi yo'q. Да, то есть абсолютно oddiy ayol bo'lib turib, chiroyli-chiroyli rezultatlarga chiqib, qanaqadir o'zini hayotini o'zgartirish mumkinligini boshqalarga ko'rsatamiz. Давайте. Boshqalar shu imkoniyatlarni beramiz. И ещё bitta narsa, Samarqandda 24 либо 25 sentyabrda, да, то есть hozir biz aniqlaymiz, потому что ko'chiramizmi deb o'ylab qoldik direktorlar bilan. Вот, то есть 24 yoki 25 sentyabrda tadbirimiz bo'ladi. Обязательно har bittalarni kutib qolamiz. Yoki shanba yoki yakshanba bo'ladi. Обязательно лайлопаги озили, харбителя кутамыз, чирали-чирали тадбирли утказамыз. Ташкен дегені уже сценарийны ойлап, уже, да, чирали-чирали, да, да, ану, кумеды. Нарсила, тайорламамыз, силочим. Все, хаммелеге, рахмат, яшта хмолиле, хаммаге, хайрлиге, чпака-пака.